Assalomu alaykum azizlar. Bugungi darsimizda Word shaklidagi hujjatni PDF formatiga aylantirishni ko'rsatib o'taman. Buning uchun bizda oldindan tayyorlangan hujjat kerak bo'ladi. Mana shuni ichiga kiramiz. Hamda mana bu chetda faylga kirib сохранить как tugmasini bosamiz. Men doimo rабочий stolda сохранить qilaman. Qayerda kerak bo'lsa shuni tanlaymiz. Va bu tavsifnomamizni ikkinchi qatoridagi tugmani bosamiz. Mana PDF turibdi. Shuni bosamiz, tanlaymiz PDFni va сохранить qilamiz. Va bu PDF. Ismini bittagina o'zgartiraylik. Mana bu PDF shakliga o'tdi. Hozir ko'ramiz endi. Mana PDF shakliga kirdi. Mana bu Word shakli, mana bu PDF shakli.